3 xonali 75 kvadrat metrga tushgan ideal planirovkadagi новостройка miz sotuvga qo'yildi. Mehmonxona qismini ko'rishinglar mumkin. Мягкий zonada o'tirib, bemalol televizor tomosha qilib o'tirsanglar bo'ladi. Stol, stul zonasi va konditsionerlarigacha tayyor qilib o'rnatilgan. Shu xonamizni o'zining balkoni ham mavjud. Bu xonadonimizning xonalari сквозной, ya'ni ikki tomonlama oyna mavjud. Oshxona qismimiz, oshxonada ham barcha sharoitlari tayyor qilib o'rnatib qo'yilgan. Konditsioner, gaz plita, вытяжка, hamma sharoitlari, xullas kalom, kelaverib yashab bersangiz bo'ldi. Hamma xonalarimiz alohida alohida. Bu yoqda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Двухспальный va shkaflari ham tayyor qilib o'rnatilgan. Санузел larimiz ham раздельный раздельный joylashgan. Manzilimiz Chilonzor 8-kvartal, РОВД ni ro'parasidagi korzinkaning orqa tomonida joylashgan 7 qavatli binoning 7-qavatidagi 3 xonali 113 ming AQSh dollar so'ralyapti, kelishadigan joylari bor.